Mahallani obodonchiligiga qarash. Somsaxonaga sous qilaman ona. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men yo'qotib qo'ygan pomidoring. Ye, bu sizdamidi? Ha, yo'qotibsan, televideniyaga chiqib vahima qilasan, jar solasan. Qishloqni sharmanda qilding. Sen to'y. Ha, man qayoqqa, rais bu? Yangi mahallani tekshirib kelay. Va bo'lag'anglar, bo'la rais bu kelib hamma tomon xoramini chiqaradi hozir. E, o'zimizni chegara keldi, o'ldi. Rais bu, qishlog'imizga xush kelibsiz. E, qo'yog'i daryani bo'yiga nima kelding? Mana siz kelishingiz munosabati bilan suv sport turini yo'lga qo'ydik. Hozir sizga o'lgan it baliq raqsini namoyish etadi. Indirjit, boshlanadi, qani? Bolalar, начинаем, приготовились. И Voh, qarang, ustoz bab, ustozda. Siz shuni qarang, bejir mo'tat mingini chiqarib berasiz ishda. E, darmayat, u cho'kyapti. Chiqar bolalarni suvdan kelajagini o'ldirib. Rais bu, man qishloqni tutqatar jag'alarni polni Amerika, Kaliforniya daraxtlarini ekib qo'ydik mana. Yashnab gullab turibdi. Qarang buni. Onangning bir rais bu, men bularga aytdim, skoch ishlamaydi desam, yo'q, двухсторонний ishlaydi deydi. Mana ahvol endi. Sen men kelishimga yo'q, bizni mahalladagi bakateriyalarni olib kelib suqib qo'ydingmi? Hozir to'nga qamab uraman. Rais bu, qo'ltig'im sasiydi, voy! Rais bu, man mahallamiz eng oldi tadbirkori. Loyihasi bor. Bitta eshitib ko'ring. Rais buva, mana Gazzak degan o'zimizni milliy brend yangi semishkani ishlab chiqardik. Ta'mi zo'r ekan, yomon shirin ekan. Rais buva, qo'limda naqd 10 ming dollar, bitta pochka. Mana shu 10 ming dollarni Gazzak semishkasining 200 grammligiga, mana 10 ming dollarni 20 dollarlik qilaman deb ichiga sovoraman. Ham semishkani mazaq chaqishadi, ham syurpriz 20 dollar chiqadi. Qani? Yo'q-ma-yo'q. Rais buva, kim semishkasida 20 dollar chiqsa, chiqqan zahoti o'zini telefoniga videoga olib, Instagramiga joylab, gazzak.uzga savtr tashlasa, o'shalar ichida ham bitta iPhone 17 Pro o'ynaymiz. Undan tashqari, Gazzakki mana shu xohlagan kichkinasi kattasida kreativ, qiziqarli video qilgan любой yurtdoshlarimiz o'rtasida ham iPhone 17 o'ynaymiz. Faqat ularni ham sharti xuddi shunaqa, o'zlari profiliga joylab, gazzak.uzga savtr tashlash kerak. Bo'ldi. Bular xayrli ish boshlashganda sotib olgan semishkani 1% saraton bilan kasallangan bolachalarga ajratilyapti ekan. Mahalladagilarga, do'konlarga to'ldirib tashlasin. Bo'ldi, bo'ldi. Hop. Rais bu, asfalt qalay, asfalt. Bu oyoqlarim maza qilyapti. E, mehnat qildik, mehnat. Gap yo'q. Televideniyadan kelishgan anu intervyu berib yuboring. Yo'q, Asfalt haqida. Rais buva, mana mahallaga asfaltlar yotqizildi. Buni sababi nimada? Endi mahallani chiroyli bo'lishiga sabab mana shu asfaltga ajratilgan pulni toch asfaltga ishlatganda chiroyliligini Ye, salapanmi? Salapan, rais bu, salapan. O'zingiz jinniga solmang, pulini yarmini o'zingiz moshina oldingiz, qizingizni chiqardingiz, o'g'lingizni uyladingiz. Mahallada hammaga shapaloq qilasiz. Uyda xotindan qo'rqasiz, bilmaydi deb o'ylaysizmi? Bunday qildingiz-ku, ye? Ye, shallaqigina.